seriyali, bombali katta tezlikda internet qo'yish boshlandi. Bizada bezlimitni internet qo'yishni boshladik. Ramsh aka, Bugundan nima boshlab tilaklar bor? bezlimit internetga start berdik, do'stlar. Shunday. Ulgurib qolinglar. Yil Tamam. sentyabr oyigacha bezlimit qo'yib beramiz. O'sha Shunday. eski limitni ta'riflab bo'yicha narxlar. Endi internet tezligini tekshirib beramiz sizlarga. Mana bu joyda bir aniqlab olish kerak-da. 42. Hov, Ramsh aka. Brat, bitta sizdan iltimosda. Ketdi mana. Mana shu qayda ekan, shuni bir bilish kerak-da. Nimasi bo'libdi mana bu yerda? Kolonka turibdi. İnternet tezligi 40 megabit. Boya 70 ham ko'rsatdi. Bu juda zo'r. Endi hozir teshib antenamizdan kabel olib boramiz. И u yog'i yana routerni ko'rsataman. Routerni shu yerga qo'yamiz hozir. Bu, boynak üzerinde. Ha, albatta. Router ne zor mu bu, Ramsh aka? Zor. Dahşede. Zor. Bundan zor yok. Biliyor musun? Hmm. Tajriba qancha? 30 yil. 30 yil. O'zimiz nechida? Ha? O'zimiz nechida? O'zimizmi? Tug'ilganimizda shu onamiz qornidan boshlaganmiz. Bu ishni? Qo'lingizda router bilan tug'ilganmiz. Yaqin o'g'a. Nima shunday osilib turami yo devorga qistirasizlarmi? Hozir chiroyli qilamiz ona buni. Chotki bo'ladi. Hozir bitta ishlataylik. Signal polniku. Rahmat. Nechida qo'yamiz? 1800 ekan. 2600 yo'q ekan. Yo'q ekan. 1800 raketa-ku. Qani? Nechi? Pingni qarang, pingni. Ping 27. Dahshatli. Do'stlar. Nechi bu? 40. 40 boy. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'z tegmasin ha, bo'ldi. Nasruka qingandi. Bo'ladi. Bo'ldi, nima? Qo'yish qani? Tirlatin qani? O'tdi, bunday qo'lamiz. Tir mana. Jipon bunaqa ishlamasa kerak-a, dasi. Yo'q, yo'q. Jiponga dam berdik mana. Endi bironta o'zimni roligimni qo'yib. O'rtoqlar, bezlimit internet, bezlimit. O'zimni roligimni qo'yib o'tkazib tekshirib ko'ring, odamlar ko'rsin. Keyin YouTube'dan ham Play Market'dan bironni skashatib qilib ham ko'rsin. Qo'ying birontasini. Qani o'tkazib o'tkazing. Mana. Qotish moch yo'q bittada. Bu qaysi kachisi ham Full HD4K'da turibdi yani. Menimcha. Ha, hammasi. O'zi yo'q. Yo'q, 4K. Yaxshi aytdi. Endi Play Market'dan bir narsa kerak bo'lsa. Qani qanday qiladi? Men biroq kamroq narsani. Azroq. Bu programma skashat qiling. Prilojeniyaga qo'ying, o'yinlar ko'p. Oling bu o'yin. Mana bu sam. Ye, ko'p bu.
135 megabayt. Mana, 308 megabayt. 7 1 2 3. Yo, hali sanash. Ha, ana endi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 o'rtoqlar 9 sekunda necha megabit 40 megabitni skashat qilib tashladi. E bo'ldi, bundan ziyoda nima aka? Muzeyda ham bo'lmasa kerak bunaqa tezlik. Yo'q, yo'q, yo'q. Bunaqasi faqat bizda bo'ldi. Faqat bizda. To'g'ri. Xo'sh, televizorni ham uladik. Juda sladi ekan-a seni. Xitoy televizor shunaqa-da. Birinchi marta Wi-Fi'ga ulanyapti-da. Ichlarini endi skachat qilib qotadi bu televizor. Mana ishda bo'ladi. Kabel bilan bo'lish kerak deymiz. Original televizorda bo'lsa-da, uchadi. YouTube qani? Qotib qoldi bu televizor. Televizor qotdi. Ha, ketdi, uxladi. U menimcha bir kun, yarim kun shunday tursa agar o'zini o'zi ishlarini bir update qilsa kerak-a. Bu Android mı? Android mı? Bu Linux mı? Yok, Android mı? Android mı? Yok, bu Android mı? Linux mı? Hmm. Operasyon sistemi başka. Glamour'a kayıtın da bitti. WeChat'ı var mı yok? Evet. Wi-Fi atkılıç mı yoksa? Bu Android mı? Bu televizyon. Yakışı ona yaptı mı Wi-Fi'de? Kabelini ok geliş gerek. Kabel qanaqa bo'ladi? Antinasi. Televizor Linux. Ya Android. Ko'zi tanimadi. Yo, Android emas aka. 50% Android-da. Net seti проверьте сети. Ayo. Unga shu kabelni olib kelish kerak. Shofir aka, sog'-salomat yetib boramizmi? Qo'rqmanglar. Hammasi nazoratim ostida. Yo'l yomon ekan-da. Dang dung dang dung. Qarang, dang dung dang. Ikkinchi obyektga u yerga ham internet qo'yamiz yoki nimadir qilamiz. Borganda ko'ramiz. Bizdan uzoqlashmang. Like'larni bosib, do'stlarga ulashib. Bu yerda nima? Musulsvalka ekanmi, nima ekan? Bu yerda asfalt qilinganmi? Hali yoqmaptimi Ramsh aka? Sim kartadan yoqmaydi, archi. Thank you.